Canavarlar da gerek bana canavarlar. Bu canavarlar ne de yaptı? Yine bak diye yaptı. Assalamu aleyküm kadirli aboneçiler ve bizim müntezem kütüldü barış iki ülke. Çorba, koy, soğuk, koçkar, kozu koçkar işkozları. Bugün senemiz 9 iyun 2023 yıl. Hafta günüge cuma. Hemen izge cuma yağım mübarek olsun diye başlayıp. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Saroy qishlog'i Shavon mahallasidan o'sha internetni yorvorayotgan haqiqiy zotdor o'sha asl qo'ylarni olib kelayotgan Saidjon akam sonidorlardamiz. Bularga yangi partiya qo'zilar kelgan ekan, bular haqida sizlarga ma'lumotlarni berib o'tamiz. Yebichari narxlari qancha, bo'ylari, kilogrammlari qanchadan hammasini batafsil video davomida kuzatib boring. Bizdan uzoqlashmang. Videolarimizni yoqsa like tugmalarini bosib, kanalimizni podpisa qilib, gruppalarga tarqatib qo'ying. Qo'y, chorva, qo'zi ishqovozlari ko'rsin. Qormang endi Saidjon aka. Salomat bo'ling, turamizmi? Aka, olib kelib oldingizmi? Xudoga shukr, rahmat, olib kelib oldik. Aka, bular qachon va qayerdan yetib keldi? Ular Tojikistondan keldi. Tojikiston. Kecha keldi. Jonivorlar hammasi simjundan ekan, kashdan simjundan. Nechta sarig'i bor ichida? Aragana to'shin talagamiz yo'q. Kimdan 110 ta chiqib qolsa kerak. 110 ta. Aka, jami soni nechta bu yerda? Jami soni 110 ta. 110 ta? 110 dona haqiqiy jonivorlar, simjullari. Havo haroratimiz ham issiq 40 gradus, qo'ylar ham o'zi yurgisi ham kelmayapti. Hop, aka, ularni yebichalari qalay ekan? Sinovdan o'tdimi? Bir kun bo'ldi sinadik, lekin garantiyasi bir haftaga bor. Garantiyasi bor, ha? Garantiyasi bor. Xudo xolosa. Garantiyalari bor ekan. Aka, endi ularni soni 110 ta deyapmiz. Bo'ylari, kilogrammlari haqida ham gapirib o'tib ketaylik. Bo'ylari qanaqa chiqadi? Kilogrammini to'shni o'lchaganmiz yo'q. Mana bo'ylarini o'lchab ko'ramiz hozir. Bo'ylarini o'lchab ko'ramiz, ha? Mana shuni ushangchi, mana shu jonivor haqiqiy urug'lik boblari ekan, ha? Urug'lik boblari, to'rtilish, yaltirlar, haqiqiy jonivorlar, asl tojik qo'ylari. Uzunliklarini o'lchayapmiz. 70 santimetr. G'as 69 70 santimetr. Mana bo'yindan o'lchangan holatda. Bo'ylarni ham o'lchaylik. Bo'yi ham 67 68 santimetr. 65 plus ekan, ha? Eng o'rtasi mana shu jonivorda. Aka, bular hammasi qo'chqor? Hammasi. 5 dona sog'lig'i bor. 5 dona urug'lik bob sog'lig'i bor aka. Sog'liqlarni ham bir ko'rsatib o'tamiz, ha? Mana shu jonivorlar sarig'lari haqiqiy tikka dumba urug' boblari, mana ko'ring aziz obunachilar. Urug' bob mana kashtanlaridan, quloqboshlari o'sha shalpangdan hammasi. Aka, quloqboshlari butunmi? Quloqboshlari butun, yenga qiyib qo'yilgani bor. Demak 90% butun, ha? 90%. Qandayga qiyilgan mana ko'rsatib o'taylik shuni. Butun hisob mana. Mana uni qiyib qo'ygan mana. Bo'ldi, butun. Hammasi. Hammasi o'sha bir qora, bir cho'ponni qo'yganda hammasi o'sha yerdan bor ekan. Hammasi shalpon quloqdan. Aka, endi bularni ehsonga ham qo'ysa bo'laveradi-ya bemalol. Endi boqib so'ysa yaxshi bo'ladi-da. Boqib semirtirib. Qayeraydi desak. Yoshlari qanaqa? Yoshlarini ham aytib o'tinglar. Yoshlari bo'lsa bir 5 oylik nari berdi-da. Oqish qo'zlariga mana haqiqiy oppoq qo'chqor. Oqidan mana quloq boshlarini ham ko'ring, uzunligi haqiqiy urug'lik bobidan. Bemalol bittikda ehsonni ham o'tkazaveradi. Aka, endi bayda 110 ta 5 dona sog'lig'i bor dedingiz, ha? Jonivorlarni bir aylantirib o'raylik, bu qo'ylar. Haqiqiy oloq, 5 qashqalari ham bor ekan, 5 qashqa. Shunday sog'liqlari bor. Sog'liqlari haqiqiy o'sha tikka dumba. Sog'liqlarni ham bo'yi shunday keladi, ha? 65 plus. Hammasi o'zi, ha, hammasi o'zi quyuq suyuq 65 plus. Hammasi eng kichigiga ham 65 plus chiqadi, xudo xolasa. Yo'ltirib qo'ymaydi, ha. Aka, o'tgan safargi katta shisha qo'chqorlarni eshitdik. 10 ta 15 ta qilib yakkalab yemlaydigan urug'likqa Qozog'istondan olib kelgan qo'chqorlaringizni sotibsiz. Endi bularni ham aka narxini yengil qilib portlatadigan haqiqiy optimchilik nomi. Saidjon aka, endi bularni narxini bitta aytib qo'yaylik. Qanchadan beramiz? Hammasini 110 tasini bir joyga haqiqiy tovga haydayman, urug'lik bob, urug' qilib olaman shulardan, zot qilib olaman deganlarga. Bir joyga qanchadan beramiz aka? 1,700,000 so'mdan beramiz mana. Aka, qanaqa beramiz? Mana qarang, optimchi degan nomingiz bor-da aka, Saidjon aka, men o'zlarini ham ko'ring. Haqiqiy o'sha Saidjon optimchi.
Hop, aka, bir joyga. Bir joyga. Bir joyga 110 tasini 1.700 dan emas. Tushib berasiz hozirmas. Bo'ldi, Ikromjondan deysa, tushib beramiz. Qanchadan qilib berasiz? 50 mingdan tushib bersa bo'ladimi? 50 ming emas, 100 mingdan. Xursandmisiz? Bor baraka. Ana hurmatli obunachilar, ko'ring, 1.600.000 dan faqat Sardorbek blogger kanalidanmiz deysalaring, shu holat bo'ladi, 1.600.000 so'mdan. Aka, endi bularni masalan 50 tasini bo'lib olaman yoki mashinadan sarqlarni, mana shu 7 ta sarq yoki bitta oqini o'zini olaman yoki mana shu Beshqashqa jonivor haqiqiy Beshqashqa ishqvozlariga Beshqashqani olaman deganga narx qanaqa bo'ladi? 10 tadan og'a 10 ta bo'lsin, ha, 10 ta tanlab olaman deganga 1.700.000 dan 100 mingdan farq qildirib beramiz xolos. 100 mingdan? Ha, 100 mingdan farq qildirib beramiz. Gap yo'q. Nima aka? 18 dan degan bepoyda-da bu narsa. Toppa-to'g'ri aka, bugungi bozor holatiga qaraganda ham aziz obunachilar o'zim tavsiya qilaman, arzon. Haqiqiy distributorni haqiqiy arzoni. Birinchi optimchi akamiz, birinchi qo'l haqiqiy o'sha joyini choponda o'zimini muomala qilib, o'zimini olib keladigan akamiz Sayjon akamizdan 1.700.000 dan 10 ta olsangiz, aka, endi pastlarini o'zim terib beraman yoki eng pastlarini aka menga terib bering deganga qanchadan qilib beramiz? Bunday deganlarga 1.5 dan qilib beramiz. Aka yashang, bor baraka. Bo'ldi, mana eshitdingiz obunachilar. Aka, sovlig'ini o'sha 5 ta yoki 4 ta dedingiz, 5 ta dedingizmi? Ya 5 ta ya 4 ta chiqadi. 5 ta 4 ta. Sovlig'ini o'zini urug' qilib olaman. Haqiqiy urug'ini mana shu sovlig'i, mana shu ipi bo'ynida ipi bor-a. Sovlig'. Mana shusini o'zini yoki sovlig'larni o'zini 5 tasini yoki 4 tasini bir joyga olaman desa, ajratib bering Sayjon aka desa, qanchadan beramiz aka? 16 dan emas, uni ham 1.5 dan beramiz. O'shang bor baraka. Aka, dastavkalarni qanaqa qilib beramiz? Dastavkasi vodiy bo'ylab. Dastavkalarimiz vodiy bo'ylab. Nari berib bo'lsa ham bitta bo'lsa ham qilib beraveramiz vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Bitta ikkita olganga ham bo'ladi. Agar bo'lsa, hech yo'q, 5 tadan oshiqroq bo'lsa oson bitishamiz. Ha, mana buni qarang aka, yana bitta gapda, endi optimchi haqiqiy optimchi baribir. Aka, bitta ikkita olishadimi, ikkita uchta olishadimi? Vop, vodiy, Toshkent bo'ylab yetkazib berasiz. Ha, Toshkent bo'ylab. Voxaga keyin kelishilgan holat, ha? Bo'ldi aka. Yo'lozoroq, ha. Ha, yashang aka, o'zi Toshkentgacha ham yetadi. Hop, aka, bularni endi telefon nomerlarda aytib o'tamiz-a bularga. Bo'ldi. 88 lik kodi bilan 254 37 37. Akalar. Hop, aka, dollar kurslarimiz qanaqa bo'lyapti? 40-45 bo'lyapti. 40-45, 40-45, ha? Dollar ham olaverasiz. Olaveramiz. Hammasi bo'laveradi. Rublda gaplashasizmi, dollarda gaplashasizmi, hammasida gaplashaveradi. Hop, aka, endi Telegram, WhatsApplarimiz ishlaydimi? Bor, bor. Bor-a? Shu nomerlar bor. Doimo ishlaydi. Ish vaqtlarimiz 24 soat. 24 soat. Rossiyadagi akalarimiz uchun ham, masalan, har xil vaqtlar to'g'ri kelmay qoladi O'zbekiston vaqtiga ham. Hop. Bemalol hijolat qilmasdan kechasi 12:1 farqi yo'q, telefon qilaverasizlar. Akamiz javob beraveradilar. Bitta ikkita olasizmi, 2-3 ta olasizmi? Jonivorlar hammasi 110 talik uchun ko'rinmayotganlari bor. Mana shu jonivorlar o'zi oldi 80 chiqadi. 75 80 lari ham bor. Eng pastlari o'sha 65 plus aytganimizdek. Hop, bemalol murojaat qilib telefon qilishlaring mumkin. Bizdan uzoqlashmang, bizni kuzatishda davom eting. Aziz obunachilar, hop, ekran pastiga ham o'sha nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Bizdan uzoqlashmang, bizni kuzatishda davom eting. Hop. Xudo xolasa bundan-da joy, bundan-da zo'rroq videolarni yuklashda davom etamiz. Faqat sizlardan like, dirsillatib like'ni bosib tursalaring bo'ldi. Musofirdagi aka-ukalarimizga yanada kelishtirib beradilar. Sayjon akamiz aytaveradi, Sayjon akamizni ko'ngli yumshoq inson. To'g'risi gap, o'zi bilan yuzi siq deyishadi-yu. Kelib muomala qilib, haqiqatdan shu qo'llarini qattiq siqib, bir joyga hammasini yoki bitta ikkita olaman deganga ham qattiq siqib, 100 ming turib gaplashsangiz, yana 100 ming, 200 ming tushib beradilar, xudo xolasa. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting, bizdan uzoqlashmang.